Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlarga men Ajon Tursunov bugun Toshkent viloyati Qibray tumaniga keldik. Bo'rati mahallasimiz mana shu ko'rib turgan yer uchastkasi hisoblanadi. Uchastkamiz yer maydoni 8 sotidan iborat. Atroflar polnisi shlakoblok bilan devorlar o'rab qo'yilgan, qo'rg'onlari. Mana uchastkamiz chiroyli qurilgan. Uyning bahosi 72 ming dollar do'stlar. 8 sotilik tayyor remontga tayyor holatdagi uy olsangiz bo'ladi. Bularamiz juda ham mustahkam qurilgan. Kattagina darvozaxona. Tashqaridan ham ko'rsatishga harakat qilaman. Ikkita uzun podval. Uyimiz palatali etajga qilingan. Kattagina podvalimiz. Betonlari yerga 1.5 metr atrofida qo'yilgan, yerdagi. Bu yerda ham bitta xonamiz bor. Qo'rchiklar yopiq. İkide taraftan kalitli eşikler onları koyulurken, ikide tarafımızda bir yurda kan padvalımız var. Yurda katolunu konum için mocallengen. Kaması yukarı birinci, ikinci kavatki kan plit yot kızılıyor. Şimdi yukarı çıkıp kursatışı hareket kılalım. Yani çıkanımızda kol. Kotlayan kolumuz. On kolda kuhnuyor. Üyün şırt falan dibi 3.20. 3.30'a. 3.30 planirovkalar hammasi videoda qo'yib boramiz. Mana bu sanuzel. 185 metr uzunlikdagi sanuzel. Bu yerda xotinlar uchun spalya qilingan. Xo'p. 4.5 5 metrga 6 metrga. Hozir qarash bo'ldi. 5 va 6. Mana bu yerda 3 va 4 bolalar xonasi. Alohida derazalar bor. Shunda o'tib qo'yishgan. Mana yonida kızlar uchun qilingan xona. Bunda ham o'zining deraza romi bor. Kirganimizda chap qo'lda zal, kichkina zal. Va darvoza xona ustidagi katta zalimiz. Zalning uzunligi 10 metr, eniga 5 metr. İkide tarafidan ham deraza romi o'rnatilgan. Bu yerda eshik o'rnatiladi va to'g'ri zina orqali biraz yukarı çıksa bo'ladi. Uyumuz shundoqina yo'l yoqasida. Uchasi tarsoy holatda joylashtirilgan. Mana ko'chamiz bu Qibraydagi Bo'rota mahallasidagi yer uchastka. Va patologlarimiz polis plita qilingan. Kelajakda yuqori mansabda qilsa ham bo'ladi, hozir harakat qilaman. Buni ko'rsatishga. Tam kısmı. Evet dostlar. Albatta videoya like basın, kanalıma abone olun. Kolrası gibi bir tane. Ünün bahası 72 bin dolar. 8 sotilik. Çözkü. Ha gördüm. Mana do'stlar, endi biz tashqarini ko'rsataman. Albatta. Bitta shaharga ulangan suv. Gaz yetchi. Bu yerda ariq bormi? Bu o'rtadagi ariq. Tomdan tushgan suvlar ketadimi? Tomdagi suvlar shunga ketadimi? Uyning tashqari tomon do'stlar. Mana shu xonadon sotilmoqda. Ekranda nomerlar turibdi. Bemalol telefon qilib ma'qul kelsa olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.